Qancha kompyuterda o'tirib qoldimmi deymanda. Qish, atgach obunachilarim bilan ham so'rashlash esimdan chiqib ketdi. Hammaga salom do'stlar, bugun sizlar bilan ishlaydi. Xullas, bugungi videorolikimizda biz o'zi nima qilamiz? Shunchaki sayohat ham qilmaymiz, shunchaki aylanamiz qishlog'imizni. Xo'sh, bo'pti, ketdikchi bir aylanaychi qishloqda. Xo'sh, qani bir aylanaylikchi, xo'sh. Hammasi yaxshi, qani, o, mana bu yana nimasi bo'ldi? Aa, bir, bu yerda kim bor? Taq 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 taq. Biz yarmini ham qo'ydim. Oho, rostdan ham. Ha, ko'rdingmi? Bilmadim, короче, men bilaman. Короче. Bo'pti. Bor, beraman sana xohlasang. Xullas, kompyuterni o'zingga qo'yib ko'rasan, ana shuni birga quramiz. Buni biz. Hozir bu yerdan ko'ring. Ha, yo'qol. Nimasi bu? Ne? Siz bu yerda qanday paydo bo'lib qoldingiz? Anaqa. Ko'rmaslikdan rost hech olganmidingiz? Anaqa mer axtaryapsanmi? Ha. Mer sayohatga ketdi, xullas, Gavay orollarida. Nima? Xullas, Men merni qo'lib olaman. Tepamda ham yozib turibdi-ku. Ha, rost. Xo'p, xullas. Hozir. Oho, rostdan ham meni yordamchisiz. Xo'p, xullas, nima bo'ldi? Xo'sh, nima bo'ldi, balajon? So'ylachi. Xo'sh, qarang, barita ayvoringizda. Ana u meni uyim, to'g'rimi? Qarang, to'xtachi. Yo'q. Ha, to'g'ri, sening uying. Yo'q, bu sening uying emas. Ha, xatolik bo'lganmidi? Ha, O'zi buzilishi kerak bo'lganmidi? ha. Shuni oldin Necha joyga qurgansan? Necha joyga qurishgan? Men qurmaganman. Kim qurgan? Xullas, короче, boshimni qotirmagin. Shuning uchun kompyuterda uylar qidiramiz. Bo'pti, yuri. Yoqqanmi? Bo'pti, yuri, yuri, nima quruvchi hozir обед ga chiqib ketdi. Da, bitta. Shashlik yeyapti. Shashlik qur. Xullas, ketdik, bo'pti. Birga uy qidiraylik kompyuterda va serial ham ko'rayotgandim. Shadow Qanaqa? O'zak qidirishmasmi? Shadow'da anu kvadratda qolib ketgan. Xiroz borib ko'rishim kerak, o'zak qidirishmasa. Ey! O'zak qidirishmasa. Ey! Bajaradi bo'ladi. Xo'sh, qani qidiraylikchi, mana qani. Короче, do'stlar, biza umuman uy topolmadik, shuning uchun bu bolachani o'ziga yoqqan uy quramiz. Bo'pti, unda anu quruvchi hozir обед dan kelgani zahoti bu uyni buzib, Qilamiz. Bas, yur, omborxonaga narsalar olib turaylik. Ketdik. Birga quramiz. Yo'q, quruvchi qurib beraveradi, siz o'zingizni Yo, man Ha, ko'rsatib qo'yasizmi? Ha? Ko'rsatib qo'yasizmi? Ha, hozir men qurib beraman. Ha, uy qurib beraverasizmi? Yo'q, yo'q, shart emas. Quruvchi bilan Qanday kerakli narsalarim bor. Quruvchi bilan quraveramiz. Bitta qanday kerakli narsalarim O, rahmat. Qolganlar пустой, отсеку degan. Nega ular пустой? Hozircha yetib kelmaganmi? Bo'pti, sizni qulog'ingiz bor ekan. 9 milliard dollar puling bormi? Yo'q. Yo'q, sizni qulog'ingiz bor ekan, bu yerda yordamchisi. Ha, bo'pti, xayr. Xo'sh, endi bo'lsa обед dan kelishini kutish kerak. Men ham обед lanib olishim kerak, chunki menda rosa обед bo'ldi. Menimcha, u hozir qayerda shashlik yeyotgan bo'lsalaring, nari qishloqda shashlik. Bilmaysanmi qayerdaligini? Nari qishloqda shashlikxonalar Ya bor. Xorezmda yangi qo'zi kabob ochilibdi. Nima? Qo'zi kabob. Uch. Xullas, Arabda yangi qo'zi kabob ochilibdi. Ne? What the fuck, bro? Oh my God, wey, qo'zi kabob, what? Bo'pti. Po'pa bo'yicha nechinchi o'rinda turishim bilasan? Bo'ldi, bo'ldi, chetlashtirmaymiz. Bo'ldi, bokschi qildik. Mana qayerdan kalam kelyapti. Yo'q, Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ana bechora uycharimda. Mana уже tentlarni ham qo'yyapmiz, do'stlar, to'g'rimi? Ichiga ham bitta qo'yib. To'xtang, menga kerakli narsalarni olay, hech. Bitta kompyuter ham yangi olaman, qatiydi bu. Man yoshligimda anaqa mohir pianinochi bo'lganman, sizlarga ko'rsataymi? Qani, ko'rsating. Ana. Ro'zim. Xo'sh, mana o'sha beka ham qo'yib ketyapti, usta emas o'zi, usta ham emas. Mana katta. Necha yotog'ingni ham qo'y, narsalaringni ol, boyliklaring bor. Niha, bu yerda boyliklari bor edi aytgancha. O'tgan videoda ko'rmagan. Hoppa, mana. Xo'sh, ikkita tenti, to'g'ri. Bunchalik katta portlatib yubormay, nima yerlarni keyin tekislashga to'g'ri keladi, bro. Mana bitta, keyin mana shu yerga bitta va mana bu yerga ham bitta bo'ldi, tayyor. Qani, baraka, bunda bitta. Bo'ldi, yoqish paytlari keldi, to'g'rimi? Qayerga qo'yyapsiz, usta? Usta, orqaga qo'ymang, keyin yerlarni tekirlashga to'g'ri keladi, bro. Nima qilyapsiz? IQ 100 to'g'risidami? Sizlar shu. Quruvchilar бомж bo'lib emasmidi? Baribir sa yetkazib mana shu. Yeba, siz qoplab beryapsiz, man tekizlamayman. Nima? Siz buzaman deyapsiz deydi. To'g'ri, man olasiz. To'g'ri, uy bor. Siz qo'ydingizmi bularni? Ya, men qo'ydim. Nima? Men qo'yib ketaman bu. Ovoz nimaga o'zgaryapti har doim? Men qo'ydim. Bu? Bo'pti, bu. Xo'sh, bo'ldi, portlatish payti keldi. Man portlatsam maylimi, sal uzoqroqda portlatish kerak. To'xta, men bunaqa Ay, yo'q, siz portlatavering, man qo'rqyapman. Men bu yerda obunachilarimga ko'rsatib turaman. To'xta, Jon kechmayapti. to'xtat, to'xtat. Kelma. Xullas, mana mağaza yo'qotaman, xo'pmi? Ha, bo'ling. Man Siz qochishga ulguring, yo'lda kechma, keyin mana qochadi. Qoching, qoching, qoching. Qoch, qoch, qoch. Qochdi! Yomon, yomon. Yep, otvordi. Otvordi. Narsalaring. Qanaqadir portalab bo'ldi. Shuning uchun yana bir marta portlatamiz. Portlatmang. Ikkinchi marta shunaqa. Qoch, qoch, Hoppa, hoppa mana. portladimi? Ha, o, endi yana portlatish kerak. Portladi. O, portladi. Chashgankingiz bor a? Bor. Yoqing, yoqing. Qochdi, portladimi? Axir yomon Qilinganlar. Bu yerdagi hamma narsalarni o'zingizga olishingiz mumkin. Senga bo'lmadi. Voy, oy, oy. Og'ridimi? Endi To'g'ri. endi ag'ini biz kirkalar bilan buzib yuboramiz, to'g'rimi? Qo'limda yomon boryapti. Oy. Bo'pti, biz ag'ini endi Manimcha больницаga borib qonimni tuzatib kelaman. Xo'p. Men bo'lsa mana shu chala qolganlarni qilaman. Aslida yana qo'zi kabobga ketyapman. Albatta. Bo'pti, men uyda yaxshilab qilishim kerak. Qani.